bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh hurmatli bizlarni tinglab turgan barcha azizlarga alloh taoloning xayriyoti barakoti bo'lsin inshaalloh bugungi sizlar bilan qiladigan suhbatimiz ham farzand tarbiyasiga oid suhbat hisoblanadi bundan oldingi videomizni ko'pchiligimiz ko'rganmiz bildik farzand tarbiyasidagi ya'ni farzand ollohni farzandga tanitishlikning oson usuli deya nomlagan bir videomiz bor edi ko'rmaganlar bo'lsa ko'rib olsin ajoyib bir e, tajribani aytib o'tgan edik bugungi e, qiladigan suhbatimiz ham ana o'sha tajribani davomi sifatida bo'ladi inshaalloh e, farzandni e, farzandga alloh taoloni tanitishlikni juda yam o'rni katta bu hayotimizda juda yam katta biz musulmonlar uchun demak uh, farzandimiz uch to'rt yoshga yetganda uh, tili chiqqan paytida kelganda ollohni tanitishlik har bir narsani allohga bog'lab qo'yishlikni biz aytib o'tgan edik demak har bir narsani alloh Allah taologa bog'lashlikni bağlaqı oqibatida farzand olloh kim ekan qanday zot ekan degan tushuncha paydo bo'ladi va vaqtlar o'tib uni uh, siz uh, o'rgatishingiz oqibatida yetib boradi ho'p bugungi qiladigan aytadigan narsamiz ham farzand sal aql darajasiga yetganda ya'ni uh, o'sha yetti olti yetti yoshga yetgan vaqtida taqriban farzandingizga endi bir yangi uslub ajoyib bir uslubda aytib o'tamiz farzandimizni hayotida hammamiz uchun bilamizki farzandlarimizni orzusi bo'ladi o'zini misol uchun ba'zi farzandlarimiz o'sha kino qahramonlariga o'xshashlikni orzu qiladi ba'zilari boshqa bir kishilarga o'xshashlikni orzu qiladi uni hayotida uni shaxsiyatida uni bir qahramoni bo'ladi hayotida endi ana o'sha qahramonni biz o'zimiz yarataylik o'zimiz ko'rsatib beraylik shu qahramonlikni ya'ni qanaqa qilib alloh taolo qur'oni karimda nima deydi payg'ambar alayhissalom haqlarida aytdiki payg'ambar ya'ni rasulning hayotida sizlar uchun namuna bordir dedi alloh taolo demak bizning shaxsiy hayotimizdagi eng katta eng jasur eng uh, bizning uh, hayotimiz uchun qayg'urgan bizning ollohni uh, huzuridagi maqomimiz uchun qayg'urgan zot bizning qahramonimiz payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam hisoblanadilar demak bizning shaxsiyatimiz farzandlarimizni shaxsiyatida payg'ambar alayhissalomni o'rinlarini katta qilib ko'rsatib berishimiz kerak bizni farzandlarimiz qanaqadir bir chet el filmlaridagi musulmon bo'lmagan bir shaxsiyatni qahramon qilib olishlig emas balki o'zimizning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlaridan o'rnak olib u zotni qahramon qilishlik lozim biz shaxsiyatni shunaqa qilib tanitishimiz kerak shaxsiyatni tanitishligimizni oqibatida farzandimizni xayolida shunday narsa ulg'ayadiki demak payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam juda katta zot ekanlar juda katta ishlarni qilgan zot ekanlar butun uh, millat uh, musulmon ummati uchun butun jamiyat uchun nafaqat musulmon balki boshqa musulmon bo'lmagan kishilar uchun ham qilgan mehribonliklar qilgan yaxshiliklarni sifatlab o'zini tili bilan tushuntirib berishlikka harakat qilishimiz kerak farzandimizga bitta payg'ambar alayhissalomni hayotlarini emas sahobalarni hayotlarini ulardan o'tgan keyingi tobiyinlarni hayotlarini o'zlarini tiliga muvofiq holatda tushuntirib beraylik ya'ni ularga yoqadigan uslubda tushuntirib beraylik chiroyli uslubda bir yoqadigan haligi e, ba'zi bir e, birodarlarimiz opalarimiz singillarimiz e, farzandni uxlatishdan oldin ba'zilari ertak aytib beradi shu ertakni o'rniga o'sha sahobalarni hayotlarini ertak sifat qilib aytib berishlik u hayotida bir shaxsiyatni o'zi tanlab oladi siz besh oltita sahobani hayotini aytsangiz u o'ziga bir shaxsiyat sifatida bir bittasini tanlab oladi o'sha şah shaxsiyat sababli ya'ni osha shaxsiyatni tanlab o'sha kishiga o'xshashlikka harakat qilib ulg'ayadilar albatta biz aytmoqchi bo'layotgan narsa eng avvalida aytmoqchi bo'layotgan narsamiz farzandimizni to o'sha balog'at yoshiga yetgungacha ya'ni misol uchun taxriban o'n yosh o'n ikki yosh o'n uch yoshga yetgungacha biz farzandimizga islomni payg'ambarimizni tanitib qo'yaylik u zotlarni kim ekanligini halol haromni ajratolaydigan darajada bir fahm farosatni berib qo'yaylik o'n ikki o'n uch yoshgacha taxriban shu yoshgacha biz farzandimizni yaxshi tarbiya holatda qilib qo'yaylik undan keyingi hayotini o'zi tanlaydi farzandimiz misol uchun kimlardir o'sha shaxsiyatlarga qiziqib o'sha shaxsiyatlarga o'xshab misol uchun olim bo'lishlikni ya'ni diniy ulamo bo'lishlikni xohlaydi kimlardir misol uchun matematik olimlar bo'lishlikni xohlaydi kimlardir boshqa bir fanlarni olimi bo'lishlikni xohlaydi albatta shariat halol qilgan fanlar shariat halol ha halol qilgan uslublar bilan qilishlik lozim bo'ladi farzandimizga biz o'sha o'n uch o'n to'rt yoshgacha shaxsiyatlarni tanitib chiroyli uslubda qilganimizdan keyin endi farzandimiz o'zini yo'nalishini tanlaydigan paytga keldi uni o'z holiga qo'yaylik tegmaylik o'zini yo'nalishini o'zi tanlasin qaysi yo'nalishda ketmoqchi bo'lsa tanlaversin ularga doim bitta narsani qulog'iga quyib qo'yaylik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning imom termiziydan rivoyat qilgan hadislari bor bu hadisni anas ibn molik roziyallohu anhu rivoyat qiladilar aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam man fi ilmi illahi, hatta ya'ni payg'ambar alayhissalom aytdilarki kim ilm talabida yo'lga chiqadigan ya'ni uydan chiqib ketadigan bo'lsa u ollohni yo'lidadir hattoki uyga qaytgunigacha ollohni yo'lidadir dedi mobodo vafot qilib qolsa o'sha şey, ilm yo'lida yurgan paytida vafot qilib qolsa inshoalloh u allohni yo'lida vafot qildi deyiladi allohnin yo'lida vafot qildi deyiladi boshqa bir hadislar bor talabai ilmlar uchun bir qancha hadislar bor ushbu hadisni sharhida ulamolarimiz aytadiki talaba ilm eng avvalo farziayn ilmlar nazarda tutiladi ya'ni o'sha şey, diniy bilimlarni o'rganishlik allohni tanishlik payg'ambar alayhissalomni bilishlik shariat islomiyani yaxshiroq bilishlik nazarda tutiladi deydi lekin ulamolarimiz aytadiki bu yerda talabiy ilmdan maqsad barcha ilmlar nazarda tutiladi olloh halol qilgan hamma ilmlar nazarda tutiladi ya'ni kim ollohni roziligi uchun bir ilmni o'rgansa tasavvur qilaylik bir mamlakatda bir tabib yo'q bir tabib bir mutaxassis yaxshi bir mutaxassis yo'q misol uchun meditsina sohasini bo'lsin yoki boshqa soha bo'lsin yaxshi bir tabib yo'q anashu yani bir odam aytdiki man shu vatanim mani vatanim o'sha millatim uchun o'zimni qishlog'im uchun o'zimni xalqim uchun man tibbiyotni o'rganaman va buni olloh uchun o'rganaman va buni olloh uchun o'rganib allohni yo'lida shu ilmimni sarflayman maqsadim jamiyatimga foydam tegsin payg'ambar alayhissalom nima dedilar rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytdilarki insonlarni eng yaxshisi insonlarga manfaat beruvchirog'idir dedilar demak manfaatni nazarda tutyapti bu yerda allohni roziligi uchun o'sha manfaatni yo'lida ilm yo'lida yo'lga chiqdi va u kishi tasavvuran vafot qilib qolsa ollohni yo'lida vafot qilgan bo'ladi mana shu judayam yengil masala farzandimizga shu narsani o'rgatib qo'yaylik bola har qanday ilmni o'rgan bolam biz farzandimizni aynan falon ilm misol doktorni bolasi bo'lsa doktor bo'lishi kerak yoki bo'lmasam matematikni bolasi bo'lsa matematik bo'lishi kerak degan tushuncha bo'lishi kerak emas uni o'zini holatiga tashlab qo'yaylik o'zini holatida o'zini ilmini tanlab oladi u o'zini yo'nalishini tanlab oladi faqat unga yo'l yo'riq ko'rsatib qo'yaylik hozir aytganimizdek o'n ikki o'n uch yoshgacha diniy shar'iy ilmlarni ollohdan qo'rqadigan ilmni o'rgatib qo'yaylik agar o'sha o'n ikki o'n uch yoshgacha e, farzandimizga qur'onni yodlatib e, shar'iy ilmlarni yaxshi o'rgatsak batari nur ustiga alo nur bo'ladi biz aytmoqchi bo'layotgan uslub shu edi ya'ni farzandimizga to o'n ikki o'n uch yoshgacha shaxsiyatlarni shakllantiraylik shariati islomdagi voqealarni aytib beraylik hamma voqeatlarni iloji boricha o'rgataylik endi bularni hayotida biz ularga o'sha shaxsiyatlarni aytyapmizu o'zimiz bu ishlarga amal qilmasak unda farzandimiz bizga gapimizga kirmaydi chunki avvalo ama, o'zimiz amal qilaylik lekin bir ishni işte amal qilolmayapmizmi men o'zim amal qilolmayapman farzandimga aytsam amal qilmaydi de demaylik aytaveraylik uyalmaylik to'xtamaylik aytaylik to'xtamaylik farzandimizga aytishlikni bu uslub juda judayam ajoyib uslub ushbu uslubni shaxsiyatlarni shakllantirishlik uslubi ya'ni farzandimiz hayotida sahobalar avvalo payg'ambar alayhissalom so'ng sahobalarni hayotlarini biz ularga ertak sifatida ya'ni bir qiziqarli uslubda aytib beradigan bo'lsak farzand o'sha qahramonniga o'xshash uxşşş, o'xshashlikni harakatida katta bo'ladi farzand shuning uchun biz ushbu uslubni tanladik ushbu uslub juda judayam foydali manfaatli uslub deb topganmiz shuning uchun ba'zilar misol uchun judayam uyat bo'lsa ham aytaman yoshi katta bo'lgan payg'ambarimiz kim desa bilmaydi payg'ambarimiz alayhissalomni otlarini bilmaydi lekin falon futbolistni yoki falon kino aktyorni yoki ki, o'sha yevropa e, aktyorlaridan falonni hayotigacha aytib beradi kerak bo'lsa sizga nimaga endi bular shularni shaxsiyati bularda rivojlanyaptiyu nimaga payg'ambar alayhissalomni shaxsiyatlarini bilmayapti bular demak ayb bizda shaxsiyatlarni rivojlantirmaganmiz shaxsiyatlarni rivojlantirsak bular mayli ularni hayotini o'rganib boshqa qilsin lekin asosiy manba ularga kerak bo'ladigan dunyo oxiratda foyda bo'ladigan manba payg'ambar alayhissalom va sahobalarning hayotlari ulardan keyin o'tgan tobiynlar va hozirgi zamonamizning har qanday islomda bo'lgan olimlarni shaxsiyatlarini o'rganishlik ular uchun foyda bo'ladi inshaalloh biz ushbu ushbu maslahatni aytmoqchi edik kim agar shu maslahatga quloq solsa inshaalloh manfaat topadi bu uslub orqali manfaat topgan topishlik albatta inshaalloh bo'ladi biz aytmoqchi bo'layotgan uslub shu edi farzandimizga chiroyli uslublarni o'rgatishlikni davom ettiraylik alloh taolo barchamizni manfaat oladigan dunyo oxiratda manfaat ko'radigan kishilardan qilsin alloh taolo hammamizga ilmimizga barokot bersin dunyo moli dunyomizga barokot bersin va o'zining yo'lida sarf qiladigan zotlardan qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va taolo va barakatuh